Dunyodagi eng yirik tovuq zoti haqida nimalarni bilasiz? Bugungi roligimizda ushbu zot to'g'risidagi qiziqarli ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Hayvonot olami. Kelib chiqishi. Siz ko'rib turgan ushbu tovuq Jersey giganti deb ataladi. Bu zot ilk bor 1870-yilda AQShning Burlington shahri yaqinida aka-uka Jon va Thomas Black tomonidan yetishtirilgan. 1915-yilda New Jersey shtatidagi seleksionerlar tomonidan unga Jersey giganti nomi berilgan. 1992-yilga kelib ushbu zotning rasmiy standarti yaratilgan. Xususiyatlari: Jersey giganti dastlab kurka go'shti o'rnini bosish maqsadida yetishtirilgan va bugungi kunda dunyodagi eng yirik tovuq zoti hisoblanadi. Ushbu zot 1921-yilda birinchi marta Angliyaga olib kelingan va keyinchalik Yevropaning ko'plab mamlakatlariga tarqalgan. Jersey gigantlari 3 xil rangda bo'ladi: qora, oq va ochko'l rang. Bu zot boshqa tovuqlardan katta gavdasi, uzun oyoqlari va qalin patlari bilan ajralib turadi. Xorozlari 5,5-6,5 kilogramm, makiyonlari esa 4-5 kilogramm vaznga ega. Afzalliklari: turli iqlim sharoitlariga moslashuvchan, sovuq va issiq ob-havoga bardoshli, chidamliligi yuqori, kamroq kasalliklarga chalinadi. Tuxum qo'yish qobiliyati yaxshi. Yiliga 160-200 dona tuxum beradi. Go'shti mazali va sifatli, ammo tez o'suvchi sanoat broylerlaridan farqli ravishda sekinroq vazn yig'adi. Jo'jalari 5 oy ichida faol o'sadi, ammo to'liq rivojlanishi 1,5 yilgacha davom etadi. Boqish va parvarish qilish. Jersey gigantlarini boqish uchun bitta tovuqqa kamida 1 kvadrat metr joy ajratish tavsiya etiladi. Ushbu tovuqlar sakray olmaydi va ucha olmaydi. Shu sababli baland to'siqlar qurish shart emas. Atigi 1 metr balandlikdagi to'siq ular uchun yetarli bo'ladi. Jersey giganti o'zining ulkan hajmi, chidamliligi hamda sifatli go'shti bilan bugungi kunda dunyoning eng yirik va noyob tovuq zoti bo'lib kelmoqda.